Bilan uylangandim. Xotin bo'lishiga qarang. Murod! Ha! Kelin uydami? Nima desang keyin? Shu to'q so'yaylik. Nima ustimdan kulishga kelding meni? E, nimaga kulaman? Hay mahallada bittasi ana xotining qassob. Endi ishim tushyapti. Xotin, Ha? senga xiyonat qilsam nima qilasan? Chopaman. Yangam qayerdalar? Nima ishing bu? Yaqinda to'yimga uylanaman, shunga mol so'yib beradilar demoqchi edim-da. Ey, nima hammangdan ustimdan kulishga kelasanmi? Og'ang o'zingiz so'yib bering bo'lmasa. E, Qondan qo'rqaman. chaqirishadi unda yanga. Dilnoza, qarang, mol so'yish kerak. Xotin, man yonma tegdi. Bir ayol kishiga yarashadigan ish qilsang-da. O'ziz qiling ha, mujik. Man qondan qo'rqaman. Bilaman. Shu uchun o'zim qilyapman-da. Kelin vaqti bormi? Vaqt nima ishing bor? Bachama sunnat to'y qilib o'tirgandim. Hay, mol so'yish kerakmi? Yo'q, sunnat qilish kerak. Jonibek, ket. Ket hozir, ket. Ket hozir o'zing sunnat qilaman, ket.